Men ham заказ qildim o'sha sovundan. Adashmasam, u sovun o'smadan tayyorlangan bo'lsa kerak. Adashmasam. Shuning uchun shunaqa zo'r effekt beryapti shekilli yoki bizni aldashyapti. Judayam TikTokimda ko'p qizlar mana shu sovunni ishlatib, sochlari ko'payib ketib qolyapti. Qani, u ichida ikkita ekan. O'smami bu, nima? O'sma emas shekilli, bilmadim. Короче, mana shunaqa sovun. Endi buni ochib, ichini ko'ramiz qanaqaligini. Uf. Hidi zo'r ekan lekin. Vau! Boshim yuvgani ketdik. Ko'pishiga lekin gap yo'q. Menimcha, rozmarinli sovun bo'lsa kerak, adashmasam. Rozmarinli, rozmarin zo'r anaqa qiladi-ku sochni. Qalinlashtiradi, yangi-yangi sochlar chiqaradi. Qoshlarimga yoqadi. Результат ini bir oydan keyin aytaman.